Hammaga salom, sizlar bilan men Fizer Us. Bugungi videomizda biz Island serverda qanaqadir rejimda o'ynaymiz. Bu rejimni qoidasi emas, kak ma'nosi estafeta ekan. Necha kishidir bilan estafeta o'ynarkanmiz. Xuddi hayotdagidek yugurish, chopish, suzish o'shana. 3, 2, 1, let's go. Oh, qoravoyni yo'qotish kerak. Yaxshi. Ye, bak. Aylana, yaxshi. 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 Sen hozir chuchotga yetyapti. Orqamda qoravoy qudlat, qoravoy bilan. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi bur. Ay, bilet. Yaxshi zo'r, bilet. Yaxshi. Yaxshi zo'r. Qizil qolib ketyapti. Adi yo'lim yopmayman. Yaxshi zo'r. Bilet qur. Qizil oshib ketdi. Ur qizillar. Yo'qol qizil. Yo'qol. Yaxshi. Menimcha qizil baba bizdan oshib ketdi. Yaxshi. Yaxshi, 9-chi o'rin bo'ldi. Bu birinchi raund tugadi, yana 2 raund bor. Hozir birinchi raundda 9-chi o'rin bo'ldi. Men yonda tangalar bor. Kimda tangasi ko'p bo'lsa, o'sha g'alaba qozonadi. Biz alla nechidadir o'rindamiz. Mayli. Yaxshi. Mana 2-raund adashmasam. Bilmayman, bu yangi, bu kartani o'ynamadim lekin. Mayli, farqi yo'q. 1 Go! Yaxshi, nima qilamiz? Yo! Ne tushunmadim. Bular nima qilyapti? Adashmasam tushundim. Bo'ldi, yaxshi. Biz maytda tushib olishimiz kerak ekan. Yaxshi. Yaxshi. Odamlarga qarab nima qilishimizni bilib olsak bo'lar ekan. Yana shunaqa joy shekilli. Bizga bu joy kerak emas. Yaxshi. Ana tovuqchalar. Yaxshi, qur. Bu rejimni tushunmaganmiz, o'zimizga xato bo'ldi. Lekin yaxshi rejimga o'xshadi, lekin juda katta ekan. Qoravoy negrlardek katta ekan. Negrlarning bazasi. Hacker bazasi, hacker yetelan shetda ehehe qiladi. Yaxshi zo'r, lekin menga bu server yoqadi, agar sizlarga ham yoqsa, keyingi qismlarni olamiz. Bu kanalimizda yangi yo'nalish bo'ladi. Yangi yo'nalish bo'ladi. Xuddi blog kurslar, animatorlar va 25 ta savolga o'xshash. Va keyingi raundga let's go. Menimcha bu raundda 100% birinchi o'rinni ola olmaymiz. Sababi bu menimcha bu yerda birinchi server ochilganda o'ynaydigan odamlar birinchi o'rin olsa kerak. Sababi men bu serverda yaxshi tushunganim yo'q. Umuman. Yaxshi, 1 go. Maqam. Yashil chiroq, qizil chiroq o'ynaymiz. Tushib ketdim. Yaxshi. Tepadagi agar qizil bo'lib qolsa, biz yurib qo'ysak, partlaymiz. Yaxshi. Tushib ketdim. Sabr tushib ketardim. Yaxshi. Yashil chiroq. Yaxshi, qizil chiroq bo'lma. Yaxshi. Yo, yaxshi. Yaxshi, hozir yutamiz. Ne bu qoravoy nima qilyapti? Qizil tushunmadim. Mayli. Menimcha 100% birinchi o'rin olmaymiz. Lekin qiziqishga odamlarni urib tashlash kerak. Sakrayman, vaqtimda qizil bo'lib qoladimi? Yaxshi. Orqamizdalarga ham yo'l bermaymiz. Ha.
zo'r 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 ketyapti. Yaxshi, bizga tegmadi. Va bu raundda g'alaba qozondik adashmasam. Aytganimda bu rejim yangi, shuncha men bu rejimdan tushunmadim. Lekin odamlar hozir tomosha qilamiz. Yo'mayo bu yaramaslarni. Ular pastdan emas, tepadan quryapti-ku. Va, qani shirin. Yo'mayo tushdi. Yaxshi, lekin IQ baland ekan. Samolyot, qizil samolyot ichidan sakrab chiqarkan. Xuddi parchiga o'xshab. Qani birinchiga, davay. Hop. Va biz 8-chi o'rin bilan g'alaba qozondik. Birinchidan ko'ra yaxshiroq. Xo'p, do'stlar, bu birinchi raund edi. Birinchi o'yin edi. Endi ikkinchi, uchinchi qilib, короче, 3-ta o'yin bo'ladi. 3-ta o'yinda g'alaba qozonishimiz kerak bo'ladi. Hozir birinchi o'rinda biz 1-chi o'yinda biz 8-chi o'rin oldik. 1 2 3. Bu 2 ekan, bu 1 ekan. Let's go, yana bir o'ynaymiz. Boya aytganimdek 3-ta o'yin bo'ladi. Birinchisi minus bo'ldi, ikkinchisida endi 1-chi o'rin olishga harakat qilamiz. O, bizga blok berdi. Okay, qor, kirka. Nima qilamiz bu yerda? Qo'limga olib olay. Nima qilamiz? Men umuman bilmayapman. Sababi bu kartada men yaxshi o'ynamaganman. Birinchi raund. Okay. Okay. Boyagidagi odamlarga qarab-qarab ko'ramiz. 5 Dur. Ikki, bir. Oy-oy-oy. Tepa chiqib ketamiz. Yo. Qachonda? Endi shunda mana u oq narsaga tushish kerak ekan. Yaxshi. Lava. Lava o'ldirdi. Kuydirdi, yondirdi, o'ldirdi. Yo'q, bu yer emas. Bu yer emas. O, mana. Yaxshi. Yo'q, bu yer emas. Juda tez ekan. Shomayapman. Yo'q, bu yer emas. Bu yer emas. Qani? O, mana. Yutqazdim. Menimcha birinchi o'rinni olishimiz ancha qiyin bo'ladi. Lekin aslicha farqi yo'q. Muhimi bir hazil, quvonch, boshqa narsa qiziqish uchun o'ynayotgandim bu rejimda. Agar sizlarga ham qiziq bo'lsa, like bosib qo'ying. Eka, bir, let's go. Menimcha bu yer parkur simon shekilli. Hop, yo'qoli. Yaxshi, yo'qol deyapman. Churot, orqada. Yaxshi. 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 Ajoyib, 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 ajoyib. Birinchi o'rin olmadik. Ya, tovum. Tovum o'ldirib qo'ydi. 10-chi o'rin. Yo'mayo. Bop, bog'ida juda tez o'g'irib, tez o'ynatdim. Mayli. Keyingi raundga o'tamiz. Tak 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 tuk tak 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 tuk tuk tak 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 tak. Xo'p, 3-chi raund va bu raund hammasini hal qilib bermaydi. Sababi yutqashimiz aniq, 1-chi o'rinni ola olmaymiz. 5 4 3 2 1. Adashmasam bu yerdan lavada o'tishimiz kerak. Minus qildi. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Menga o'qiyapti. Ayniqsa sakrash. Yaxshi. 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 Xo'cha. Daraxtga qo'ydi, mana. Yaxshi. Yo'q, moyo. Ortadan yondirib o'rganda. Yutdi. Va biz 6-chi o'rin oldik. Boyagidan ancha o'sish bor. Uje 2-chi o'yinda 6-chi o'rin oldik. Yaxshi. Ya'ni 2-chi o'yinning bir nimasi. Qarochi o'zlar uchun oldilar. Aynasi qurish. Yo, ma bu o'yinchini.
Ya, bu to'g'ridagi daraxt ko'rmaysiz ku. Yaxshi sakra. Amin. Hali tugadi o'yin. Tomaning birachka. Ikkinchi o'rin ekan. Mayli, boyagidan 2 barobar o'sish. Bor. Hop. 12-chi o'rin. Lekin 3-chi raundda 6-chimi, nechinchi? Qaraychi, o'shanchi o'rinda keldik. Keyin sizlarga do'stlar bir topshiriq. Men video davomida necha marta yaxshi-yaxshi deganimni sanaylar. Agar qiziq bo'lsa. Agar qiziq bo'lmasa sanamanglar. Kerak emas. Prosta menga qiziq necha marta sa ha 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 yaxshi-yaxshi deganim. Bu qanaqa rejim bo'ldi? Men bu rejimda o'ynamaganman. Farqi yo'q, boyagida bolalardan qarab o'rganamiz. Tepa chiqish kerak shekilli. Hamma tepa qarayapti. Mayli. Birinchi raund va 10 sekunddan keyin 7 sekunddagi 6 sekunddagi 5 sekunddagi o'yin boshlanadi. Let's go! Yaxshi? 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 Yaxshi demay. Oppo qo'y, qoch. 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 Zo'r ketyapti. Ajoyib, ajoyib, ajoyib. Ya, bu nima? Tunali, tunali. Tovuqcham bizni kut. Bu tovuqchalardan biz KFC taydik. Ajoyib. Bu ancha qiziqarli bo'ldi. Bu nima? Chiroq. Chiroqli ekan. Kimga o'xshatdi? Marga o'xshatdi, markalar shunaqa. Chiroqchalar bilan to'ldi. Hala. King round, let's go. To'g'risi. To'g'risi. Achi buchi buchi buchi. Xo'p, boyagi birinchi raunddagi, ya'ni birinchi o'yindagi estafeta. Xo'sha. Yana nimaga yaxshi deyapti? Qoch, yugur. Yugur, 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 yugur. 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 Yetolmaysanlar yo'qollaring. Yetolmaysanlar. Ajoyib. Ajoyib, ajoyib, ajoyib zo'r ketyapti. Hop. O'zi mana shu F5ni bosib o'ynash, 3-chi ko'z bilan o'ynash kerak-da bu. Ya'ni bu kartani. Ajoyib, ajoyib. Qilib ketmadik. Hop, hop. Och. Och. Nimaga bak bo'ladi? Kam qoldi, kam qoldi, kam qoldi, kam qoldi. Achiq. Yo'qola. Yaramas qo'rvoy. Baba men birinchi bo'laman sendan ko'ra. Tovuqcham, qara tovuqcham, qara tovuqcham, qara. 8-chi o'rin. Ancha muncha reaksiya berdi. Umr davomida bunchalik hayajonlanmagandim o'yin o'ynab. Hop, bu rejim qanaqa ekan? Rejim chunmadim. 2, 1, yo'lelka chunvolamiz. Hop. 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 Ya, o'chib bo'ladi. Bular hech qachon urmaydigan o'xshaydi. Yaxshi. Zombilar. Men yetyapti, yetyapti, yetyapti. Yetyapti. Yo'qaga. Yo'qollaring. Yo'qollaring. Qoch, qoravoylar, oppoqoylar, qochlaring. Ularang yo'qol. Yo'qollaring. Yaxshi. Ajoyib. Yo'q, skeletlar urg'uchaklar, qoch. Qoch, qoch. Qoch. Va tovuqcham mani qarasan. Bos. 5-chi o'rin. Oldingi o'yinlarga qaraganda ancha qiziqarli va 5-chi o'rin. Ajoyib. Tomilar. Ya, 7-chi o'rin.
Tanggalar bilan hisoblanardi. Boya nechinchi o'rin bo'ldi? Boyagidan ancha o'sish bor. 7-chi o'rin. Hop. Xo'p do'stlar, va bizning 3-ta o'yinimiz ham tugadi. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, albatta like va obuna bosinglar. Va sizlarga kak bu yo'nalish yoqqan bo'lsa, yana like va obuna bosinglar. Va xayr.